Assalomu alaykum qadrdonlarim, asl kuzatib boruvchilar. Mana qishki kunlarga yaqinlashib qoldik. Ancha sovuq ob-havolar. Baliqqa bora olmayapmiz, videolar qila olmayapmiz. Juda ham sog'indim odam. Lekin o'sha bora olmaganimizning sabablari ham bejizga emas. Mashinamning ishqibozligiga hamma qatori men ham qiziqib, Kisino faralaridan qo'yib olgan edim. Ozgina shikoyat tushib qoldi. Siraz uni mana almashtirish uchun hozir qadrdonlarimizning oldiga keldik. Mana Amerikankiga bilasizlar. Kisino qo'ysa juda ham chiroyli bo'ladi, lekin ko'chada yurganda GAI xodimlaridan shikoyat bo'ldi, yo'lovchilardan shikoyat bo'ldi. Tezda almashtirishga va o'zini o'sha zavod holatidan chiqqan lampochkalarni almashtirishga oldim. Baraka topsin. Mana akalar Abdullayevlar, Davronbek do'stimiz va Javlonbek do'stimiz. Baraka topsin. Mana elektrik va hadovoy qismida ishlashadigan qadrdonlarimiz oldiga keldik. Mana baraka topsin. Hozir bitta faralarimni lampochkasini almashtirib beraylik deb chiquvdim. Hamma yo'qni qarab chiqishyapti. Baraka topsin. Agar sizlarga ham shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol tashrif buyurasizlar. Bu joy lokatsiyasini va Javlonbekka, Davronbekka nomerlarini shu videoning tagida qoldiraman. Murojaat qilsanglar, o'zingizlar ham guvohi bo'lasizlar. Halol, istiqdildan o'z ishini ustasi bo'lgan akalarimiz, qadrdonlarimiz borligiga shukr. Davronbek, hadovoy qismi qanaqa mashinalarga endi asosan? Devoni hammasiga, yaponskiy Toyota jiplariga ham, yengillariga ham hammasini hadovoy qismi, korobka, hadovoy, основной hadovoy. Hadovoy motor qismi, belki remontlarni hammasini qo'ldan kelgan chiroyli qilib beramiz. Ishimizdan ko'nglingda to'p bo'lsa. Halollik bilan xudo. Halollik, amaliyot tajriba ancha yillik. Necha yil endi Davronbek sir bo'lmasa? 20 yildan oshdi. Mashalloh, 20 yildan oshdi. O'zini ishini haqiqiy yaxshi ko'radigan ustamiz mana. Qadrdonlar, baraka toping. Hammasi sidqidildan qo'ldan kelgan. Baraka toping. Eng asosiysi challenge yo'q. Ya, bunga shubha yo'q. Javlonbek, bir minut keyin o'zi shoshamiz, to'g'ri endi. Sizga ham mana murojaat qilishadi, elektrik qanaqa mashinalarga? Endi elektrik sohasida mashina tanlamaymiz. Asosan Devoyna marka qilamiz. Misol uchun Jiguli Moskvich ham quramiz. Zaporojda kelsa ham quramiz. Mashina tanlamaymiz sababi klient biz uchun har doim birinchi o'rinda. Keyin o'ylaganlardan ham ziyoda qilib beramiz. Xudo xolisi chala ish yo'q. Alloh qodir qilguncha. Shubhamiz yo'q, Javlonbek, baraka toping. Stajingiz ham e'tiboringiz, Javlonbek. Endi stajingiz ham sal ko'rsatib qoladi. Yetiring. Akanikidan kamroq. Sal, mashalloh. 15-16 yil. Ofarin, Alloh rozi bo'lsin, baraka topinglar mana. Xudo xolisi, men ham ko'nglim xotirjam bo'lyapti. O'zini zavodskiy lampochkalarni qo'yib olib xotirjam yuraman. To'g'risi kechqurun ko'chaga chiqa olmayotgandim. Ozgina shikoyat bo'lib qolmasin, ro'paramizda kelayotgan mashinalarga ham qiynalib qolishmasin, jabrlanishmasin degan maqsadda Alloh hamma yo'lovchilarni, hamma shofer akalarimizni yo'llarimizni bexatar qilsin. Ilohim Alloh o'z falokatidan asrasin. Bu joyi qisqacha tushuntirib o'tib ketaman. Yujniy vokzal tarafdan kelayotganingizda katta trassa bo'ylab Sergeliga va Erkin yo'liga yo'l bor. Mana mana shundan katta trassa o'tib ketgan. Oldida mo'ykasi bor. Albatta shu trassa Erkinga qarab o'tadi. 54-razezga yetmasdan masjidni oldida mana bu joyda Marfotda masjidimiz bor mana. Shu masjidni oldida joylashgan avtoservisda mana akalar faoliyat yurishyapti. Bemalol tashrif buyurasizlar. Ko'nglingiz xotirjam bo'ladi. Juda ham ishligi toza, halol, pokiza, sidqidildan xizmat ko'rsatishadi. Avvalambor avtoulovimiz hech qachon buzilmasin, kasal bo'lmasin, lekin baribir texnika qachondir qanaqadir holatda ozgina erkalayib turadi. Erkaliklarni ko'taramiz. Alloh hamma yo'lovchilarimizni bexatar qilsin. Ilohim manzillarimizga bexatarlikda yetaylik, falokatidan o'zi asrasin. Mana qadrdonlarim, ko'ngil xotirjam bo'ldi. Jabr bo'lmaydi, zo'r bo'ldi, ko'ngil xotirjam bo'ldi. Baraka topsin, Davronbek, Javlonbek akalar bilan. Alloh rozi bo'lsin. Oqibatimizni ham bardavom qilsin. Ahlilarga ko'rsatamiz. Qadrdonlar, mana aka Davronbek, Javlonbek, Ulug'bek ham har doim xizmatdalar, xalq xizmatida bizga o'xshab. Alloh rozi bo'lsin. Alloh rozi bo'lsin. Alloh o'zi ko'paytirib bersin. rahmat. Hammamiz ota-onamiz umrlari uzoq bo'lsin. Alloh hammamizga bersin, ko'pga berib, ko'p qatorda bersin. Amin. O'zi to'g'ri yo'ldan adashtirmasin. Oqibatlarimiz abadiy bo'lsin. Jannatlarda ham birga ko'rishdik. Hammamiz ota-onamiz bilan birga, mahalladoshlarimiz bilan birga, kimni tanisak, hamma mo'min musulmonlar birga bo'lishini nasib ro'za aylasin. Alloh akbar. Kelasizlar, suhbatlarning o'zida mazza qilasizlar, xudo xohlasa. Suhbatlarning o'zida avtomashinani qanaqa qilib tuzatib qo'yishganligini o'zingizlar guvohi bo'lasizlar. Alloh rozi bo'lsin, bunday ustalarimiz ko'p bo'lsin. Alloh akbar, martabalar bo'lib bo'lsin. Albatta videoni tagiga nomerlari va lokatsiyalarini tashlab qo'yamiz.